Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Va salom. Sen qizim Milana ham ko'rayapti bayramni. Faoliyatimiz dasturga aylandi. Bitta qiz vaziyati borsa ham Milana bilan bordilar. Bu qaysi ma'noda xursandchilik va qaysi ma'noda samolyotni yoqishdi, bu yoqishdi, bu narsa. Endi bitta emas, hamma artistlar. Yo'q, hamma artistlarning bolasi shunaqa katta bo'ladi. Yo, endi nega men teatrlarda ishlagan aktrisalar bor bizdan oldin. Kam bo'lar menimcha. Mana misol uchun Shohid Uzoqovani ham o'g'illari bor, bilasizmi? Alisher Uzoqov. Alisher bizga Toshkentda. Ha. Alisherga chiqib ketganlar uje, o'tirmaylik prima fil. Ular ham misol uchun bolalar bor, bilasizmi? Rol o'ynadi. Hamma artist bolachalar shunaqa. Iloji yo'q. Juda ham osmonda katta bo'ldi deyman. Samolyot hali viloyatga uchgan bo'ldi. Milana yoshing katta bo'lib, ulg'ayganingda aynan biz aytib beramiz xizmatlarda, savatchada ona bilan birgalikda albatta. Enagasi birga yuradi. Lekin baribir onasi hech kimga ishonmaydi. Buni butun xalq bildi. Tezroq tyomkani tugatib, bir joyga ketishim kerak. Kursdoshlarim bilan ko'rishimiz bor. 12:30 da. Yana boradim to'g'risin deydi. Boradim. Instagram'da kuzatib o'tiramiz. Vaqtliroq qo'yib yuborsanglar yaxshi edi. Assalomu alaykum.